Shashmang, shashmang. Singilcha, Siz kimsiz? Men hammani qutqarayotgan sevgi farishtasiman. Shevada gapiradigan sevgi farishtasini birinchi marta ko'rishim. Toshkentcha gapirayotgan birinchida ko'rgansanmi? Bekzod uchun qo'lini kesding, Shahzod uchun margimiz yeding. Ana Sanjar uchun daryoga tashlamoqchi bo'lding. Jamshid uchun mana endi o'zingni o'zing otib bermoqchi bo'lyapsan. Kallangni ishlatsang bo'lmaydi, yana hammasi bitta kurukdan. 2006-yil boshingga borki shuncha problema. Undan ko'ra o'qisalam bo'lmaymi, ey? Bolalarga bunday qilguncha bunday qilib yurishtirganinglar. Tish oldimga. Uchamizmi? Yexey! Bu yerdan uchib karram sindirganda ko'ra jo'r ana zinadan tushamiz. Charchab ketdim hammasidan, Mahbuba. Mele jilama, sakaltiriq. Nimaga mani uryapsiz? Hayot zarbasi yetmaganday. Oppoq kiyingan kabutar. Men kaptar emasman, sevgi farishtasiman. Mele jirtillama, ey. Mahbubamdan ayrilib qoldim. Mahbuba opa de, opa de. 45 ga kiryapti. Sevgi yosh tanlamaydi. Uni ham kelin tanlamaydi. Voy bilin. Hozir moyka qilib chiquvdim. Ter to'kib mehnat qiladi jonim mani, hayotim. Ter to'kib emas, ana moy to'kib mehnat qiladi. Massajni ham yaxshi ko'rasanmi? Ozgina erkak bola, kartak bitta qiz uchun ilingan joydan tashlayman deyavermay. Kakras, yurda bu yoqqa. Nima bu? Aka, buni men qilgam yo'qman. Qanday qora moshinga oq, oq moshinga qora qilasizlar? Men bu yerda uchganim ham yo'qman. Tem bo'lib men qanotlarimga ishonmang. Men qushmasman, sevgi farishtasiman. Bilmayman, tozalamani.